Oqsoqol xizmat qiladiganlar duo qilib yuboring endi. Tanib qolishi mumkin. Nimaga Kelganlarni Xudo rahmat qilsin, umrlariga rizqga kasb qilib ishlarga fayz berib baraka bersin Alloh. Alloh. 80 90 100ga kiringlar. Oshlarni qaranglar. Suyuqlarni qaranglar. Oh. Haqiqat mana. Mana hamma xizmatda. O'zing bir narsa deb qo'ying. Alloh yoqdi. Gap yo'q, mana hamma shu yerda. Bugun endi shu yerda marosimda. ألا وهو الخلاق العليم إنما Tashqariga chiqib ketaversin. Pastlardan boshlaylik. Domlalar. Cho'xanchi. Avtoritet bo'ldi. Ana. Chuydamlayotgan kimligidan o'tirish qanaqa bo'layotganini bilib ko'rasiz. Ha, cho'xanchilar ham o'zimizni bolalar. Trendda bo'l. Oh, mana bolalar xizmat. Nechinchi kun bugun? Uh, biladi. Nechinchi kun bo'lsin? 2146. Yo, adashdingiz. 2707 kun. 2707 kun. Olg'a.